Juda ko'pchilikni beradigan birinchi savoli, ustalarni ham topib berasizmi deyshadi. Albatta qo'limizdan kelgancha ustalar topib beraman. Lekin mana bunday xijolatli vaziyatlar ham bo'lib turadi. Yaqinda ikkita toshkentlik obunachi akamiz, "Uka, ustalarni ham o'zingiz topib bering. Sifatliligini o'zingiz bilasiz" deyishdi. "Xo'p bo'ladi aka" dedim. Ikkita ustalarni ro'para qildim. Ikkalalariga ham alohida usta ro'para qildim. Vaziyat qanday bo'ldi? Ustalar borishgan, o'lchashgan va men yuborganimni ham bilishadi. "Aka, biz o'zimiz tayyorlab bersak-chi" deyishgan. "Yo'q, menga bunaqa shovqin qilib, stanoy qo'yib, changitib, meni boshimni og'ritmang. Menimcha buna bo'ladi. Menga yarim tayyor sokil mahsuloti ma'qul. Chunki birinchi navbatda changi chiqmaydi, ikkinchi navbatda qisqa muddatda bo'ladi, uchinchi navbatda esa shovqin bo'lmaydi. Changini aytmay qo'yavering. Va keyin bitgandan keyin ana bu buna bo'lib ketdi, mana buna bo'lib ketdi deb meni boshim xotirmanglar" deyishibdi. "Aka, biz qilib bersak bunaqa bo'ladi" deyish. Va akam telefon qilyapti. "Uka, qanaqa odamlar ro'para qildingiz menga?" "Nimaga aka, tinchlikmi? Ha, ustalaringiz kelib olib, meni boshimni qotiryapti, meni kinnalayapti" deydilar. O'zbekcha qilib aytganda meni kinnalayapti. "Uka" deydilar. "Ha aka, nima qilish kerak?" desam, "Uka, boshqa odam topib bering. Mayli, to'g'ri tushunyapman, lekin ular kelib olib, siz jo'natgan ustalaringiz kelib olib, meni o'zim qilib beraman, men yarim tayyor qilmayman, bir nimalar, u noto'g'ri bo'ladi, bir nimalar bo'ladi" deb boshimni og'ritib tashlashdi. "Uka, dangal. Kerakli odam ro'para qiling" deyapti. O'zim bilgan, tanigan ustalar ro'para qilgandim. Lekin mana shunaqangi vaziyatli holatlar ham kuzatilyapti. Afsuski. To'g'ri, juda ham ko'pchilik ustalarimiz birga ishlaylik deyshadi, lekin mana shunaqangi odamning ichida nafs desa ham bo'laveradi, mana shunaqangi nafs o'zlari tomonga burib qo'yishyapti. Lekin akalar, unutmanglar, bizning obunachilarimiz mana shunaqangi mard, sodiq odamlar. "Yo uka, men sizdan olaman dedimmi, sizdan olaman" deyapti. Akalar, to'g'ri tushuninglar, hurmatli ustakalar. Biror so'm ish berganimizga birontadan shu paytgacha pul olmaganmiz. Xudo xohlasa bundan keyin ham olmaymiz. Agarda prorab bo'lib, nimadirlar bo'lib ketmasak, pul olmaymiz. Lekin prorablikni hali xohlamayman. Xudo xohlasa bu narsani vaqtim ham yo'q. Yetmaydi ham, o'z tirikchiligimiz yetadi, alhamdulillah. Endi akalar, sizlarga ish beryapmizmi? Iltimos, to'g'ri tushuninglar. Klientni borib kinnalaganlik bilan u rizq qilgan narsa sizga rizq qilgan bo'lsa, o'shunda kinnalaysiz ham, kinnalamaysiz ham sizga rizq qilgan bo'ladi. Lekin o'zi xohlayaptimi? Nima qilasizlar? Klientlarimizni boshini qotirib, meni hijolat bo'lgan narsam telefon qilib meni hijolat qilishgani, mana shunaqangi 3 marta, 4 marta klientlarimiz ovora bo'lishgani meni hijolat qilib qo'yapti. To'g'ri, u rizq qilgan bo'lsa sizga, aka, to'g'ri tushuning. Bu tomondan umuman e'tirozim yo'q. Ishonaveringlar. Lekin aynan biz beryapmizmi? To'g'ri tushuninglar. Hamkorlikda ishlaymiz deyapsizmi? Oxirigacha ishlang. Bo'lmasa qo'lingizdan kelmasa iltimos, meni ham bezovta qilmang, klientlarni ham bezovta qilmang. Aynan mana shu ikkita obunachimiz hattoki gaplashishgan telefondagi qo'ng'iroqlarigacha zapislargacha tashlab berishyapti. U akalar nima degan, nima demagan endi qo'yaverasizlar. Mayli. Har kim o'zini aqliga yarasha ish qiladi. Nima deymiz endi? Biz bundan xafa bo'lmadim, faqatgina meni xafa qilgan narsa klientlarim oldida, obunachilarim oldida jicha hijolatli vaziyatni yuzaga keltiryapti. Usta topib beramiz, hurmatli obunachilarimiz. Lekin mana shunaqangi ba'zi bir nima deydi, o'zlarining nafslariga ega ustalarimiz mana shunaqangi biroz bizni hijolat qilib qo'ygan vaziyat yuzasidan ham iloji boricha kamroq usta topib berishga harakat qilyapmiz. Lekin guruch ko'rmaysiz bo'lmaydi. Masalan uchun hozirgi kunda ham Toshkentga ikkita obunachi akamiz uylariga ham usta topib berganmiz, Qo'qondan borib qilishyapti. O'zi o'tgan yil ham yaxshigina ustalar topib bergandik. Bu yil ham hozir adashmasam ikkita obunachimiz uyiga, mana ertaga yana bitta akamiz ketishyapti, 3-chi obunachi akamiz uylariga. Agarda sizga Miran Organik haqida qiziqarli ma'lumotlar qiziq bo'lsa, albatta sahifamga obuna bo'ling. Hammalingdan Alloh rozi bo'lsin.